Atanın boş adamlar pazar kurdu şenin acayistin. Halden gelmem şençü. Halden gelmem. Bir uyga barıp sizin namı sizge tiydi. Bu cinayet ki. Tahminen kaç aylıkını isneyiz mi? Ne deyiz? O siz de deyiz mi? Hı. O neyiz ama o siz de o neyiz mi? Eğer benim uyumda şuna sadır bugün de kızım gel. Ertesi ertelap hamasını top koygan bolar. Bunun için 8 yıldan kop cinayet ceza beradı. Turmushga chiqmagan kasbi ham sherik ekan. Lekin hozir biz suhbat jarayonida bildikki, gapirishimda huquqidan tushunmaydi mani. Oho, boy ekansiz. Demak, keliningizni olib ketishga joy bor. Amin opa, sevib turmush qurganmiz. Hech kimga bermasdan olgandilar. Hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmayman bu kunimni. Ko'p o'tmasdan biron soat ichida shu erini o'liga kepti ko'chadan. Ota-onangiz ham indamadi, bormadi. Bo'pti, bo'ladigan ish bo'ldi deb o'tiraverdimi? Yashaydigan alohida joying bo'lmasa xotinni birga yurib bo'lmaydi u yoqqa bu yoqqa. Urush janjal bilan chiqazib yuborish ham yaxshi narsa emas. Oqibatda o'zi doim aytasiz-ku bu tangani hali bir tomoni deb. Ish qilib shu holatini siz ko'rmadingizmi? O'zi birinchi o'zim ko'rdim. O'z-o'zidan shunga hayron qolyapman-da. Hammamiz hayron qolamiz. Hozir men sizga qoling, Toshkentda 1.5 million oylik beraman. Toshkent ko'chalarini tozalaysizmi desam nima deysiz? Qashqadaryoni o'zida bo'lsammikin yo boshqa viloyatda bo'lsa ham boraverasizmi degan savol. Meni hurmat qilib, meni sevib, bolamni bolasidek ko'rsa, baxt qayerda bo'lsa men shu yerdaman. Yaxshi. Baxtli qiladigan inson qanaqa bo'ladi siz uchun? Bir-birini hurmat qilayotgan bo'lish kerak, masalan. Bo'lmasam hozircha biz sizga javob berib turamiz, chunki Qashqadaryo viloyatidan bizga hozir javob bo'lgunga qadar studiyani ortida o'tib bizni tinglashda davom etasiz. Xo'p qizim. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Kimlar albon kiydilar? Kimlar armon kiydilar? Kimda bor, kimda yo'q, buni hayot deydilar. Assalomu alaykum. Gohida armonlar, gohida esa albon baxtlarga qorishib yashayotganlar. Bormisiz, omonmisiz? Demak, Zo'r TV telekanalining yor-yor dasturini ayni damda ko'rish uchun chin dildan hozir harakat qilib ekran qarshisida tizilib o'tirgan ekansiz, ilohim omad va baxtlaringiz va daromadlaringiz xuddi mana shunday tizilib kelsin deb yaxshi niyatlar bilan ijodiy guruhimiz bilan sizlar bilan salomlashamiz va dasturimizni boshlaymiz azizlar. Assalomu alaykum mehribonlarim. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Demak, xuddi mana shunday xush kayfiyatda kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Ularning yonlarida yana bir kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Mirtemir Ismoilov 32 yoshda Toshkent viloyati Qibray tumanida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan, farzandi yo'q. Bo'lajak turmush o'rtog'i o'z fikriga ega, vafodor inson bo'lishni istaydi. Orzusi ota-onasini hajga olib borish. Hayotdagi shiori: hayot senga boqmasa, sen hayotga boq. Jahongir Qozoqov 29 yoshda Jizzax viloyatida tavallud topgan. Bugungi kunda qurilish firmasida usta bo'lib ishlaydi. Uylanmagan. Orzusi kelajakda oliy o'quv yurtiga kirib, oliy ma'lumotli bo'lish. Bo'lajak turmush o'rtog'i og'ir, bosiq, xushmuomala inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: hasad bilan emas, havas bilan yashash kerak. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhabbatda Qolamachdi. Voda bajachami, xushlarmi? Rahmat, yaxshi keldinglarmi? Mirtemir Ismoilov. Mirtemirjon, juda chiroyli ismingiz bor ekan-a. Mirtemir domlaning she'rlarini o'qigansiz, men opa. Ha. G'azallarni, a To'xtamir aka. Xo'sh. Viloyat qayerdan Toshkent viloyat? Qibray tumanidan. Qibray. Yaxshi. Farzandingiz bormi? Yo'q.
Oilada nechtasizlar? 3ta. Hozir kim bilan keldingiz? Men bir o'zim keldim. Bir o'zingiz keldingizmi? Ota-onangiz xabardormilar? Ha. Bilishadi? Bilishadi. Necha yil yashadingiz siz shu turmush o'rtog'ingiz? 6. 6 yil? 6 yil farzand bo'lmadi. Yo'q. Lekin farzand bo'lmaganligi tufayli ajraldi. Ha. Hayolat bo'ldi. Ayolingiz tomonidan. Otam boshqa odamdan farzand ko'rdi, o'shaning ajrashdi. U boshqa odamdan farzand ko'rib ketdimi? Ha. Nimaga yig'layapsiz, Murtemirjon? Farzand bo'lmaganda siz aybdor dedi, ha? Ha, men aybdor bo'ldim. Ya qaynonam aralashgani bitta. Uchun shaxs. Uchun shaxs aralashdi-da, ha? Ha. Oilada nechtasizlar? 3ta. 3ta o'g'il qizmi? Aşam bor, opam bor. Uzatilgan, yangi. Hozir o'tib chiqishsa. Siz ota-onangiz bilan yashaysiz? Hozir ota-onam bilan birga yashayman. Uyingiz, joyingiz bor-a? Ha, hammasi bor. Murtemirjon, uzr so'rayman, ming bor. Tug'ilishda salgina nima bo'lgan-a? Men prosta yoshimda ko'p kasal bo'lganman, o'shaning. Ko'p kasal bo'lgansiz. Ha. Lekin hozir sog'lomsiz. Hozir sog'lomman. Gapirishingizda ozgina nimalar bor-di, o'shancha muhabbat pes so'rayaptilar. Nimadir endi prosta gapirishimda ko'p odam tushunmaydi mani. Lekin biz tushunyapmiz. Mayli, Murtemirjon, biz sizni bilib oldik. Endi Jahongirga o'tamiz. Jahongir? Jizzax viloyatidan ekansiz. Jizzax viloyati Forish tumanidanmi? Forishdanmisiz? Forish. Ha, har gal Forishdan kelishsa men xursand bo'laman. Parij deydi. Parij deyishadi. Parij deb qo'yadi. Ha. Oilada nechta odam sizlar? Men 7 topcham bor. 7 topchamdan keyin men bitta o'zim yolg'iz o'g'ilman. Oho, boy ekansiz. 7 ta. Ular hammasi turmushga chiqib ketgan. Siz endi uylanishingiz kerak, eng kichkinasi. Eng kichkinasi. Ota-onangiz qo'lda yashaysiz. Ota-onam qaytib chiqib ketgan, opchalarim qo'lda o'qiganman. Katta qilgan opchalarim. Katta opchangiz bilan yashaysiz. Uy-joyingiz bor. Xudo xolasa, uy-joyim qishloqda ham bor. Hozir endi men ishim qurilishda ishlaganim uchun shaharda, Toshkentda, Sirdaryolarda, Sardobalarda ko'p ishlab ona qilaman. İşim qayerda taqozot qilsa, o'sha yerga borib ishlayman. Jahongir, uylansangiz qayerda yashaysiz? Uylansam, xudo xolasa Jizzaxda yashayman deb niyat qildim. Chunki o'zimizni universitetimiz ham Jizzax shahrida joylashgan. Lekin ayolimni o'zim bilan olib yuraman. Chunki naqa opchamlar o'zini ro'zg'ori bilay. Men ayolim o'zimga. Albatta, albatta, albatta Jahongir. Demak, Jizzaxda joyingiz bor, uyingiz bor. Qana qolib yurish mumkin? Masalan, yashaydigan alohida joying bo'lmasa, xotinni birga olib yurib bo'lmaydi yoqqa buyoqqa. Kvartira olib ham mana qo'shimga ijarada yashasam bo'ladi-ku. Xo'p. Unga ham ko'namiz. Bir yil olib yurasan. Bolali bo'lib qolsang-chi. Bolali bo'lsam o'zim Jizzaxga qaytib ketaman endi ilojimi ishdan. Ko'ryapsizmi? Bu inson uzoq o'ylab gapiryapti-da, o'shaning uchun va'da berganda sal ehtiyot bo'ling. Bu bola bitta ikkita bo'lgandan keyinchi yoqa buyoqqa kvartirada yashab ana qilish qiyin bo'lib qoladi odam. Uylanganimdan keyin ham opchamlar ro'zg'ori bo'lay. Misol uchun o'zimni bir o'zim yashasam ham ayolimni... Yo, bir o'zing yashashga uy joying bormi yo'qmi? Bor. Qattalik otangdan onangdan qolgan hovli bormi? Bor. Kim yashayapti hozir u yerda? Opchamlar yashayapti. Opachingiz ham yashayaptimi u yerda? Ha, hozircha men uylanmaganim sababi opchamlar turib turdi. Endi men eng otamda 70 yoshiga kirgan payti men tug'ilganman. Ha. O'shaning uchun otamga opangizni telefon raqamlarini aytaik. To'xtamurod akam bilan Omir opam tinchimaguncha men sizga kelinlarni chaqirmasligim kerak. Otlar nima? Qodir aka, opchamlarda nima telefoni yo'q. Bo'z, pochingizni kim bu? Pocham ukasi. Bu telefon Qodir akanikimi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Men Muhabbatman Hamroyeva, Yor-yor dasturidan. Qodir aka, bizni dasturimizga Jizzaxdan, Forishdan Jahongir Uzoqov kelgan. Taniysizmi? Qozoqov ekan. Endi aytayapti, bundan oldin 7 ta opasi bor ekan. Bu 8-chi bola ekan, lekin eng kichkinasi ekan, bitta o'g'il, to'g'rimi? Aha. Buni hozir o'ylanadigan uy joying bormi desak, uy joyim bor, hozir opam turibdi pochcham bilan deyapti. Demak, pochchasi sizning ukangiz bo'lar ekanlar, to'g'rimi? Akangiz ekanlar. To'g'rimi? Aha. Xo'p, agar Jahongir hozir birontasiga o'ylanadigan bo'lsa, akangiz chiqib ketadimi boshqa uyga? Yo'q, uy ko'p, ijarada tabu, uylantiramiz, ochib ketyapti. Ha. Demak, bu o'ylansa, ular ketadi. Yo'q, ketmaydi, uy ko'p, uylantiramiz.
Ya uykup yapsın mı? Nimaga endi u? Ha, adet uyuyup salınıp uyuyup bana. Ha, alohida uyam solingani ham bor. Ha, bor ekan de joyi. Ha. Yo, lekin baribir endi shu Jahongirga tegishli joyni opalari baribir berishlari kerak endi. Ya uyi bor ekan u. Endi Jahongirga tegishli otasining uyida. Otasi qaytib chiqqaniga keyin bo'ldi. Bu yerga keyin o'sha yerda yashab, bu yerda opalar buni sig'dirmagan kerakchi. Katta patta. Ha, tushunadim. Abdulaziz oy sizlarda yanga dedi, yangamizda. Ha. Akani xotinda. Keyin bu yerda bizga bir yil yetti bizga turib-turibdan ishlayman deb ketib, ishlab kelmadi-da. Tushunarli. Rahmat joy bormi? Demak, o'ylansa joy bor xullasi. Yaxshi, sog' bo'ling. Biz sizga ishonamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xo'sh, ana endi ko'nglimiz tinchidi. A, To'xtamurod aka. Mana, demak, keliningizni olib ketishga joy bor. Omin opa, biz bo'lmasam kelinlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Ismigul Xolmamatova 25 yoshda Qashqadaryo viloyatida tavallud topgan. Turmushga chiqmagan. Bugungi kunda hamshiralik qiladi. Orzusi aktrisa bo'lish. Bo'lajak turmush o'rtog'i iymonli, e'tiqodli va onasini hurmat qiladigan inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: hech qachon yolg'on gapirma, chunki yolg'onning umri qisqa bo'ladi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi Ismigul? Rahmat. Qashqadaryo viloyatining qatidansiz? Yakkabog' tumanidan. Hali yoshsiz. Turmushga chiqmagan bo'lsangiz 24 yoshda sochili kelib turibdimi? Yo'q. Yo'qmi? Qanaqasiga yo'q bo'ladi shunday chiroyli qizga? Oilada nechta odam sizlar? 4ta, 2ta o'g'il, 2ta qizmiz. Ular hammasi turmushga chiqib uylandi bo'lganmi? Kichkina, 2ta ukam hali mayda bo'ladi. Kichkina. Ha, mayda emas, kichkina. Mayda deydi-da bo'ladi. Opcham turmushga chiqib ketgan. Ota-ona bor. Hammasi yaxshi. Endi siz navbatingiz ekan. Sochi kelmadi deming, kelganding. Ha, lekin nimagadir Ismigulning ko'zlari to'la dardda, yoshda mashinasiga tushunmayapman. Ismigulchan? Ha, qizim. Aldanganman shuncha. Aldanganman? Kimdan? Yigitdanmi? Demek aldanganman deyapsiz. Yaxshi ko'rib turmushga chiqaman deganingiz aldab ketdimi sizni? Yo'q. Ha. Qarshiga aylangan borgandim. Kech qolib ketdim. Nima kechga qolasiz? Ko'p aylanib yubordim. Kim bilan aylandingiz? Sen? Bir o'zim aylangan chiqdim. Qanaqa bir o'zingiz aylangan chiqasiz? Hayotda shunaqangi ish qilasizlarki, butun umr davomida shuni tovonini to'lab yashaysizlar ekan. Buni bilasizmi, kimligini taniysizmi? Ko'rsam taniyman. Indamay chiqasizmi keyin? A bu jinoyat-ku? Nega bo'lmaydi? Buning uchun 8 yildan ko'p jinoyat jazo beradi. Yo, keyinchi, keyin ertasiga mamlaka bo'ldi, mamlaka bo'ldi degan hech kimga aytilmadim. Qo'rqdim, ota-onamga aytishdim. Voy qarang, bir qo'yga borib, sizni nomingizga tegdi. Endi siz ertasiga indamay chiqib ketdingiz o'zingizga qarab. A shikoyat qilmadingizmi? Aytdim ota-onamga, ota-onam shuni dedim. Tanimasang bo'yniga olmaydi baribir dedi. U jinoiy jazoga tortiladi, hali ham bilasizmi, necha yosh edingiz 23 yosh. 23 yoshda? A ko'p katta qiz ekansiz. O'tgan yilgi voqea ekan. O'tgan yilgi voqea. Bu voqea taxminan qayerda bo'ldi? Uni tekshiradi-ku. Qarshi viloyati. Qarshi viloyatida? Qarshi degan viloyat bormi? Ha? Qarshi tumanida. Qarshi tumanda? Viloyat. Taxminan qachonligini eslaysizmi? Yo'q. Nechinchi kun qaysichisi bilasizmi? Shu avgust oylari, yoz oylari. Avgust oylarida? Ichisasini bilmaysizmi? Ota-onangiz so'ramadimi, qizim qayerga ketgansan deb? Qo'lingizda telefon bo'lishi kerak. Xavotir olishmadimi shuncha chiqib ketganingizga? Xavotir olishdi. Xo'p, telefon qilishdimi sizga? Nima dedingiz? Hozir 5 minut aylanib, chiroyli joylarga rasm tushgan bo'layotdim, oyi dedim. Xo'p, tezroq tushib kel qizim dedi. 12 gacha ruxsat berishdimi? Bitta o'zingiz bilan, bitta o'zingizga aylanishga.
Yanınızda kim var da açık etmeyin. Kim? Hani bitti o zaman kanak baylanır. Bu nesada mi mesela doğrusu sal oylap durup ben. Ne meykerliğini bilmedim ki. Her iki tomandayım ayıp bulgayamı diyeyim ben de. Otona ezem indemedi, bormadı. Bıptı, böyle degen iş buldu deyip otururdu mu? Cinayette sadır etti deyip ana ben kamalmazken ben bu iş kakı varmazken deyip. Uyan benim ola. De böyle yaptı. De böyle yaptı. Ketmek et yana cinayet sadır etişim mümkün. Bu facia bu. Millet için. Ne mi için? Çünkü yarım keçide yürgen bana şu kızlarımız var mı, oğullarımız var mı? Uyga barış gereği diye deyelim. Uyga barış, barış gereği de. Singlim bir akı sen bir onu bulasın. Ne makul bir üpsandım, op yetiş gereği de. Otanesine yetiş gereği de. Kızıyla ne kocaya koyup koy deyle deyiş gereği de. O hukuk hımaya kılıcı devlet organının adamları. Ula insanın hımaya kılış gereği. Elbette. Keçesin makul bir üpsandım polisden uşap otanesi aldığa barış gereği de. Otanesiyem uruş gereği de. Hop demek aynı adamda bizden Qashqadaryo viloyatidan tomosha qilayotganlar bo'lsa, Yakkabog' tumanidan kelgan Ismigul Xolmamatova. Hop, keling shuni aniqlik kiritaylik maylimi? Bor-ku bizda telefon raqami. Dadayız, uziz dedeyiz mi? Ha. Ona izam uziz ona izam. Ha. Eğer benim uyumda şuna kısadır bugün de kızım gel. Ye. Ben ertesi ki ertelap hamasını top koygan bu lazım. Demek ki ula in demek ya. Alo. Assalamu alaikum Muhayyo Khan. Yaxshi misiz Muhayyo Khan? Sallaz yaxshi mi? Ogohlantirmasdan qo'ng'iroq qilganim uchun ming bor uzr so'rayman. Va bilasiz barcha viloyat, mahalla va oila boshqaruvidagilarning barchasining telefon raqamlari bor menda. Shu yerni o'zida shu narsalarni hammasiga oydinlik kiritishga harakat qilyapman. Ismigul Xolmamatova degan bir qiz kelgan 24 yoshda Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanidan. Turmushga chiqmagan kasbi hamshira ekan. Lekin hozir biz suhbat jarayonida bildikki, bu qiz aldangan deb qo'ya qolay. Bu qiz aldangan. Hikoya qilishiga qaraganda, avgust oylarida 2021 yilda, ya'ni o'tgan yili Qarshi tumanida yurgan chog'ida buni 12lar chamasi, ya'ni 24:00lar chamasi bu qizni nomusiga tajovuz qilingan. Endi bunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu millatimizning fojiasi-ku. Ko'rsam taniyman deyapti. Muhabbat opa, o'zi doim aytasiz-ku, bu tangani hali bir tomoni deb. Ha, ha, ha. Hali buni birdaniga ayiblabim, bilmadim qaysi darajada to'g'ri. Men ham xuddi shu fikrdaman. Men men aytdimki, bu sizning hikoyangiz. Balkim voqea boshqacha tus olgandir. Unisini ham bilmaymiz biz. O'shaning uchun sizga telefon qilayotgan joyim. Shunga oydalik kiritib, bizga dastur so'ngigacha aniqlik berasizmi, iltimos sizdan? Surishtiraman, opajon. Adresi. Mahallasi. Mana hozir qizga beraman, gaplashib oling. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Sizni Gulxon yaxshimisiz? Yaxshi. Qaysi mahalladansiz? To'qboy mahallasidan. To'qboy. Nechinchi yilsiz qizim? 97. Ochishingiz nima qizim, dadangiz ismlari? Odil aka. Aha. Qizim. Sog' bo'ling. Muhayyoxon, biz sizni hurmat qiladigan joyimiz, siz har doim mana shu vazifalarimizni, aytayotganlarimizni a'lo darajada bajarib bizga yordam beryapsiz shu oilalarni tiklashda va qizlarimizni yanada baxtini topishga. Sizga ming rahmat oldindan va dastur so'ngigacha sizdan javob kutib qolaman, iltimos sizdan rahmat. Sog' bo'ling. Sizda kala bor bo'lsin. Hozir aniqlik kiritiladi, hozircha javob berib turamiz-a bo'lmasa. Ismigulxon bo'lmasam hozircha biz sizga javob berib turamiz, chunki Qashqadaryo viloyatidan bizga hozir javob bo'lgunga qadar studiyani ortida o'tib bizni tinglashda davom etasiz. Xo'p qizim. Men aytdim bu muncha xomush bu qiz. Dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Mahliyoxon Xo'janazarova 22 yoshda Qashqadaryo viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi vafot etgan. 2,5 yoshli o'g'li bor. Orzusi baxtli bo'lish. Bo'lajak turmush o'rtog'i aqlli, diyonatli, o'qimishli inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori nima bo'lganda ham umidingni so'ndirma. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz.
qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qashqadaryo viloyatidan qayerdansiz? Qarshi tuman, Cho'lqiston qishlog'idanmiz. Amina opa. İsmigul qashqadaryolik, Mahliyo qashqadaryolik. Yana bitta hozir qizimiz bor, Zulayho ham qashqadaryolik. Oldingi uchtasi ham qashqadaryolik edi. Qashqadaryoda salgini jiddiymi deyman vaziyatda. Bular qana narsalarga e'tibor berish kerak. Xo'sh. Turmush o'rtog'ingiz nima qilib vafot etdi? O'zingiz yosh ekansiz hali. Vasos dedimi, shunaqa bo'lganmi? Farzand bormi? Bitta o'g'lim bor. Bir nafar o'g'ilchingiz bor. Necha yoshda turmushga chiqdingiz? 18 yoshda turmushga. 18 yoshda turmushga chiqdingiz. 2 yil yashadingiz. 9 oy yashadim. 9 oy yashadingiz. Siz sababchi bo'lmadingizmi shu? Yo'q. Baxtsiz hodisa deymiz-da endi. Demak, baxtsiz hodisa tufayli vafot etgan. Ortiqcha gap-so'z kerak emas menimcha. Mahliyo, hech ham konfliktlarga bormaganmisizlar, ya'ni urushib qolmaganmisizlar? Yo'q, o'zi 9 oy yashadim. Sevib turmush qurganmiz. Hech kimga bermasdan olgandilar. Qaynana qaynatangiz bormi? Bor. Bolangizdan xabarib turishadimi? Ha, borib turamiz. Borib turasiz. Ham kelishadi. Hech kimga bermasdan sizga o'ylanganmidi? Shunaqa degandilar. Sovchilar ko'pmidi? Hammalariga qarshi chiqib, o'zlari olgandilar. Og'ir bo'pti deb. Hozir ham tushlaringizga kiradimi? Ha, kirib turadilar. Xafa bo'lsam xafa bo'ladilar. Xursand bo'lsam xursand bo'lib kiradilar. Demak, chin dildan sevgan ekanda. Yaxshi ko'rib turmushga chiqdingiz-a? Hurmatda ham xafa qilmaganlar. Har doim hurmat qilardilar. Urush janjal bo'lmagan umuma? Yo'q. Hatto chetmagan ham. Ba'zida aytasizmi, qani edi bir tarsa tushib ketganda ham shuni. Shunaqa qilganda ozroq bo'lsa ham sovurdim deb qolaman ba'zida. Ha. Ko'rdingizmi, biz ayollar na issiqqa ko'namiz, na sovuqqa. Urmasa ham qani edi urganda edi deb qo'yamizda, shu bilan yuragim muzlarmadi deymiz. Mahliyojon, ba'zi paytlarda qaysi qo'shiqlarni tinglasangiz sal yuragingizga dalda bo'lganday bo'ladi. Siz ham shunaqamisiz? Qani? Botir Qodirovni sen ham meni sog'inganda eslaysanmi? Yolg'iz qalbning buzilmas bir devori bor. Bu devordan o'tmoqqa ming savoli bor. Xo'rlayvermang. Xo'rlayvermang yolg'izlarning uvoli bor. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izalar. Yolg'izlikning uyi tordir, qalbim bug'ar. Ushtor uydan tortqilashib baxtin yig'ar. Ko'ngil degan bir uyi bor, dunyo sig'ar. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izalar. G'arib bilmang, yurak degan naqshisi bor. Qo'shiq kuylar, dil degan bir baxshisi bor. Yolg'iz demang, sochidan ko'p yaxshisi bor. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izalar. Shavkat haqdan, ular uchun kuymang mayli. Qalbingizga muruvvat ham tuymang mayli. Zor emaslar, zor emaslar ishqingizga suymang mayli. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izalar. Bir oh desa oh sohir so'zdan kuchli. Ojiza deb bermang ozor, bizdan kuchli. Dard oldiga yolg'iz borar, sizdan kuchli. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izalar. Xo'rlayvermang, xo'rlayvermang. Yolg'izlikning uvoli bor. Hozir ota-onangiz bilan yashaysizmi? Opa singillar, aka-ukalar bormi? Bitta opam, bitta akam bor. Opam turmushga chiqqan, bir nafar qizchasi bor. Akamni 4 farzandi bor. Akangiz birga yashaydi. Biz bilan birga turadilar. Mahliyojon, Xudo hech kimga bu narsani ko'rsatmasin. Sevgilisidan ajralish dunyoda eng og'ir dard, fojia. Lekin bitta o'g'ilchingiz, hejimiz yodgor qolibdi-ku qizim. Yodgorbek ismi. Ismi ham Yodgorbekmi? O'zim o'rgan. U vafot etgandan keyin tug'ilgandi-ya? Ha.
O kişi vafat etkende 7 aylık idi de karnımda. Ha. Nerese kıyım bugendir bolam. Cüneyem. Hatta ki düşmanım gemre okurmayayım ben bu konumda. Otanasın etsi işçi. Başka farzantlar var mı? Kaynana kaynadıysa. La kupçilik. Haa. Barbar, her bitti farzantı orunu başka de. İşkılıp şu halatını siz görmediniz mi? O zıbırınca uzun gördüm. Hala oğlunuz ne iki yaşta? İki yarım yaşta. Hazır indiz otanayızın öylerge geldiniz mi? Hı-hı. Ne yıl oldu? 3 yıl oldu. 3 yıl? Böyle 2 yarım yaşta de. Mahliyakhan, en yakışı uşağındaki hürmet kıladırken cihatlarınız kaysa buraya da halen koyunuzdan uz olmayapsız. Her doyum ki gelirdi, çerçemedin mi Salim, çerçemediniz mi? Dip kilerdiler her doyum. Demek hafesan yok ki bu mesele. Buram, sen ne diyerek oturken bu sefem çerçegenim de hem kip ınaklardınır da. Sorab, demek hafesan yok, hafemez mi? Demek hafı bulamam. Demek her doyum kongliyizini sorarken eken de. Şuna. Ha. İşler mıdır? Ha, taksis dediler de. Yolge katlardılar. Bir an Allah'ın sınavı yerinde ne maklamız? Hiç kimden karşı parzi yok mudur? Yok. İçmez diyem, çekmez diyem. Akıllıydı. Akıllıydı? Uzun uzun düşünge hayran kal yapman da. Endileki şunlaka... Hamamız hayran kalamız. Ha. Onam, haliyem. Ne kıladılar, ne gibi ne kıladı diyem. Ahir göğüşe, endi bazı bunu ne kenge şu kasalla böyle diyen bu saytadı ki vas kasalla gidiydi. Endi uşana halkımızda hat kaldıradı da hiç kimden mana nimam yo'q. Men qoldirganmi shunaqa? O'z jonimga qasd qildim deb yozadi. Yo'q. Shunaqa xatlar ham qoldirishmagan? Yo'q, hech nima qoldirmagan. Hech narsa. Hamma hayron. Hamma. Balki bitta yarimta dushmanlik qilganmi? Unisini bilmadim. Umuman u hamma hayronda. Hech kim o'ylab o'yiga yeta olmaydi. Hammaga jumboq bo'lib qolgan. Mayli. Bilasizmi, bizga jumboq bo'lgan u yaratganga bu narsa hech narsa. Hammasining savol javobi baribir bor. Endi hozir mana bu yerga kelishingizdan maqsad mamoza bir yaxshi inson uchrasa, bolangizga otalik qiladigan yaxshi niyatli bo'lsa, turmushga chiqib ketish niyatingiz bor. Lekin Qashqadaryoning o'zida bo'lsammikin yo boshqa viloyatda bo'lsa ham boraverasizmi degan savol. Meni hurmat qilib, meni sevib, bolamni bolasidek ko'rsa, baxt qayerda bo'lsa men shu yerdaman. Mara gelle. Ota neyzem razı buladı, ha? Ona canım, ben sorab dedim bilen, sorab kigen ben. Ay yakış. Mali, min rahmet ula geyim. Hop, Mahliyakhan. Nima deb o'ylaysiz? İnsan hayatta mana shu juftini yo'qotmasdan, inson bir-birini doimo avaylab, qadriga yetish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz, qizim? Avvalambor bir-birini hurmat qilish kerak, bir-birini sevib, bir-birini tushunish kerak. Bir-biriga juda mehribon bo'lish kerak. Aha. Shu oilada yetishmovchiliklar, kamchiliklar bo'lmaganmi? Yo'q. Hamisha hamma narsa yaxshi bo'lgan, ha? Hammaylar hayronsizlar, nima sabablarligini. Hammamiz. Endichi bilasizmi? Juftini yo'qotib turib, inson baxt nimaligini anglab yetadi-da. Xudo ko'rsatmasa hech kimga bu kunni-da. Keling, mana shu kameramizga iltimos sizdan qizim. Shu yo'qotmaslik uchun hamma vaqtam shu turmush o'rtoqlarimizni boshimizda omon bo'lishi uchun nima qilish kerak? Singillaringizga shundoq bir ikki og'iz gapirib keting, jon singlim. Hamma bir-biriga mehribon bo'lish kerak. Yomon bo'lsa ham mayli, turmush o'rtog'i baxtli qilish kerak. Tirik chog'ida avaylab asrasin, hurmat qilsin. Bir-biriga mehribon bo'lsin. Yo'qotgandan keyin umuman foydasi yo'q. Xo'p, azizlar, Mahliyaxon Xo'jamnazarovani ekraningizda ko'ryapsiz, 22 yoshdalar, Qashqadaryo viloyatini Qarshi tumanidan kelganlar, turmush o'rtoqlari vafot etgan. Bir nafar Yodgor ismli o'g'illari bor. Sog' bo'ling. Mahliyaxon, omon bo'ling qizim. Faqat endi o'sha inson ruhi shod bo'lsin desangiz, boshqa yig'lamang. Bo'pti qizim. Yodgorbekka bizning nomimizdan salom. Sog' bo'ling. Keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Zulayxo Norboyeva 29 yoshda, Qashqadaryo viloyatida tavallud topgan, turmushga chiqmagan. Bugungi kunda obodonlashtirish boshqarmasida ishlaydi. Undan tashqari tikuvchilik ham qiladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ayol kishini hurmat qiladigan inson bo'lishni istaydi. Orzusi baxtli hayot kechirish. Hayotdagi shiori doimo harakatdan to'xtama.
Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi qizim? Qashqadaryo viloyatining qatidansiz? Qarshidan. Qarshidan. Kasbingiz ham tikuvchi ekan. Ham obodonlashtirish boshqarmasida faoliyat. Qaysi biri eng yaqin sizga? Obodonga ishlayman. Nimalar qilasizlar? Ko'chalarni tozalashadi. Ha, ko'chalarni. Gullar ekishadi. Obodonlashtirish qarshidami yo boshqa yoqdan? Qarshida. Qarshida. Shu obodonlashtirish xizmatida ishlaydiganlarniki men bular bilan ko'p suhbatlashaman. Hattoki motivatsiya dasturimda ham chaqirganman. Men bularni hammasini yer yuzini doimo tozalovchi farishtalar deb tushunyapman. Chunki bular qishni qish demaydi, yozni yoz demaydi. Har doim mana shu shahrlarimizni bizsiz nafas oladigan ona zaminimizni chin ma'nodagi farishtalari bular tozalovchilari. Zulayxoxon, Qashqadaryoni qanchalik yaxshi ko'rasiz? Yaxshi ko'raman o'zimcha. Qanchalik yaxshi ko'rasiz? Ko'proq. Juda ko'p yaxshi ko'rasizmi? Shuning uchun ham shaharlarni tozalaysiz-da? Hozir men sizga qoling, Toshkentda 1.5 million oylik beraman. Toshkent ko'chalarini tozalaysizmi desam, nima deysiz? Yo'q. Yo'q-a? Ko'rdingizmi? Haqiqiy Qashqadaryoni yaxshi ko'radigan qizlarda bular. Mana, mabodo Toshkentdan chiqib qolsa-da, turmushga chiqmanga desa, nima deysiz? O'ylab ko'raman. O'ylab ko'radi. Agar mabodo Jizzaxdan bo'lsa-yu, hech kimi bo'lmasa, aytaylik endi, forishga olib ketsa, rozi bo'lasizmi qizim? Uyda kelib biladi-da. Uyda kelib biladi-da. Ota-ona bor-a? Ha, yo'q, dadam yo'qlar, onam bor. Onangiz bor-da. Oilada nechtasizlar? 7-tamiz. 7-ta. Hammasi turmushga chiqqanmi? Bitta siz qolgansiz. Yo, meniki ukam bor. Uyda bor-a, uylanmagan. Aka-ukalar, o'g'il qiz aralashmi? Ha, o'g'il qiz, 4-ta qiz, 3-ta o'g'ilmiz. Zulayxoxon, hayotdagi qilgan eng katta bir niyatingiz, orzuingiz. Inson orzu bilan yashaydi, niyat qiladi. Hech biz supirayotganda orzu qilib supirasiz. Nimalarni orzu qilasiz? Endi menim baxtli bo'lishimni xohlayman. Yaxshi. Baxtli qiladigan inson qanaqa bo'ladi siz uchun? Bir-birini hurmat qilayotgan bo'lish kerak, masalan. Endi bilasizmi, mana masalan inson mana shu turmush o'rtog'ini ham shunga qarab tanlaydi-da baribir. Ha? Otalarini bitta qaysidir bir jihatlarini hurmat qiladi. Boshqa qiladi. Mana masalan To'xtamurod akadagi eng yaxshi bitta xislat bor. Aytadilarki, har doim men uydan chiqib ketayotganimda Ranoxon onangizdan, hojonadan duo olib chiqib ketaman deydilar-da. Hamma erkak ham bu narsani qilmaydi. Shu uchun mana To'xtamurod Azizov bo'lib, elda aziz bo'lib o'tiribdi. Erkaklarning bitta siri bor. Shu ayolingizdan har ertalabda duo olib chiqib keting, ko'rasiz qanchalik ishingiz yurishadi. Lekin men aytaman, borib keling deydi. Har doim ayol kishining duosi hamchi, shunaqa o'tadiki. Ya, albatta. Esanaman borib keling deydi. Erkak kishi darvozasidan chiqib ketdimi? Qaytib kelishi gumon. Gapirmang. Hamma ham. Qolishi ham mumkin. Hamma ham, doktor Murod aka. Ana siz duolar saqlab yuradi. Insonni. Ertalab ishga ketayotganda bolalar kirib, duo qiling onajon deydi. Ana. Esanaman borib kelgin, omadingni bersin Xudo deb duo qilasiz. Duo olmasdan uydan chiqib ketmaydi. Mana o'sha hammasi sizlarga mahorat darsi. Mahorat darsi bo'lish kerak. Yana bitta narsa, Zulayxo, bilasizmi? Erkak kishining ko'nglini xuftan qilib, ya'ni uni ko'nglini cho'ktirib yoki bo'lmasam urush janjal bilan chiqazib yuborish ham yaxshi narsa emas. Nima uchun? Bir ayol bor ekan, tortishib qolishibdi. Juda noto'g'ri narsalarni ayoli endi unga shu qo'lidan kelmaydigan imkoniyatidagi yo'q narsalarni aytibdi-da. Shu bugun shuni olib keling debdi. Uni olib kela olmayman. Hali oyligimni olmadim. Xuftan qilib siz ham endi shu erkakmisiz debdi-da. Endi boshingizni ko'tarib yuribsiz-ku degan ekan-da. Keyin qaynonasi sekin chiqibdi-da. Erkak kishi shundoq qarabdi-da, indamasdan chiqib ketibdi. Qaynona kelibdi-da, aytibdi-ki, qizim, shu tilingizni o'tkirligi hech qolmadi-da. O'g'lim hozir qay ma'noda shundoq chiqib ketdi, bolam? Yaxshi gap qilmadingiz-chi? Haqiqatan ham oyijon yaxshi gap qilmadimi? Mayli, Xudo xohlasa qaytib kelganlarda albatta ko'ngillarini olaman, ko'nglardan chiqazaman, debdi. Ha, mayli bolam, debdi-da. Ona ham shunda eshikdan kirib ketgan ekan, ko'p o'tmasdan biron soat ichida shu erini o'ligi kepti ko'chadan. Endi ayoli o'zini
yulup urarmış ki, ya Rabbim, endi men qanday qilib u dunyoga ketganimda bu insondan uzr so'rayman ko'nglini nohaq cho'ktirganim uchun. Ko'ryapsizmi? Har bir narsada hikmat bor. Sog' bo'ling, Zulayxoxon. Agar savolingiz bo'lmasa, to'xtamir aka. Endi boyi gapga qo'shimcha, agar ayol kishi noto'g'ri muomala qilib erkak kishini kuzatsa, o'sha kunda baraka ketdi. Ro'zg'ordan. Albatta. O'sha kuni keyin fayzi ham tushmaydi, barakasi ham bo'lmaydi. Shuning uchun yaxshi gap bilan jo'natsa, baraka kirib keladi shu eshikdan. Tushundingizmi? Sog' bo'ling, Zulayxoxon. Omon bo'ling. Tez qulashda baxtingiz ochilsin. Xo'sh, ana endi. Mirtemir, ukajonim. Ape. Va Jahongirbek. Sizlarda nima gap? Nima gap? Shu endi hozirgi 3-chi nomzod ko'nglimga sal yaqin keldi. Opchamlarni bilan maslahatlashib, xohlasa borsin. Hozirgi shu Zulayxo qizmi? Ha. Endi opachalaringizni qo'yasiz u yoqqa. Hozircha xo'pmi, iltimos sizdan. Siz bizdan yor-yor dasturidan najot so'rab keldingizmi? Shunday shunday. Keling endi bo'lmasam shuni birgalikda hal qilaylik. Xo'p, chiqingda vaqtni ketkizmasdan Zulayxo xon bilan gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Sizda nima gap? Ikkinchisi nomzod. Ikkinchisi? Mahliyo ekan. Demak, Mirtemirga ikkinchisi. Mahliyo Xo'janazarova. Chiqing, marhamat. Gaplashing. Gaplasha qoling, Mirtemirjon. Demak, dasturimizni nihoyalash payti ham keldi. Qarangki, bugun 5 xil taqdirni ko'rib o'tyapmiz. Va yoshlarimiz ko'rinishdi. Ko'p ham o'tmasdan. Qani kelinglarchi, Mirtemir, Jahongir, marhamat kelinglar. Nima gap ekan? Qani, nima gaplar? Ha, Mirtemir. Yo'q ekan. Yo'q dedimi? Ha. Uydagilar bilan maslahatlashib ko'raychi. Bo'lmasa chaqiramiz. Zulayxoxon, keling bu yoqqa. Zulayxo, bizda eng avvalo qizni ko'nglini so'raymiz, Amina opa. Marhamat. Endi qizim mana 29 yoshga kelibsiz. Turmushga chiqmagan ekansiz. Bu yoshda uylanmagan yigitlarni uchrash kamdan kam. Mana bu yigitimiz ham uylanmagan yigit ekan. Jizzax viloyatidan ekan. Sizga ko'nglim moyil bo'lib turibdi. Nima deysiz? O'zingizni qo'yingiz nima deydi? Yo, mayli, men roziman. Endi o'zingiz rozisiz. Bo'ldi. Uydagilarga keyin aytamiz. Hozir o'zingiz rozisiz. Bu yigitimiz ham rozi, yaxshi ko'ribdi. Endi yoshlaringiz teng ekan. Qashqadaryodan Jizzaxga beradimi sizni? Şu uydagilardan so'rash. Uydagilardan so'raymiz. Xudo xohlasa. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Zulayxo. Jahongirni na otasi bor, na onasi bor. Opalarning qo'lda katta bo'lgan. Ana. Endi men aytmoqchimanki, siz bu inson uchun butun dunyo bo'lishingiz kerak. Bu bola juda ham ezilgan bola. Ko'p narsa aytmayapti, lekin men ancha-muncha hozir ma'lumotlarni berishdim men siz haqingizda. Sho'xliklaringizni ham aytib berishdi, nimalar qilganlaringizni ham hammasini aytmayman, mayli endi. Men aytaman-ku, sizlar chiqqaninglardan hamma yoqdan ma'lumot keladi menga darrov. Unutmanglar shu narsani. Siz bu yigitga ham ota bo'lasiz, ham ona bo'lasiz, ham sevgili yor bo'lasiz, ham butun dunyo dedik. Butun dunyo dedik. Demak, butun dunyo deganimiz shuning ichiga kiradi hammasi. Xo'sh, qaynona yo'q, qaynota yo'q. Bo'lmasa o'sha matkani aytamiz-da endi. Yana chuqur o'rganasizlar bir-biringizni. Bitta opacha borsin qarshiga adresini olib. Albatta. Borib maydaga ukamizga shu lozim ko'rdik, kunlar ko'rishganda televizorda ham ko'radi, boshqa qiladi. Shular rozi bo'lgandan keyin kichkinagina to'y qilib olasan, bolam. Shunday shunday. Oq ko'ynak kiyish kerak bu. Kiyadi. Albatta. Shuna mayli 20 kishilik, 30 kishilik, 40 kishilik, bulardan bir 10 kishi, 15 kishi ketasizlardan 15 kishi, ancha bo'lib qolasizlar. Chiroyli to'y qilib olasan, uy joylaringni ungacha hal qilasan. Opanglar bilan gaplashib boshqa qilam. Eshik deraza qo'ysam bo'ldi. Eshik ko'pana uy joy bo'ldi, bor ekan uy joy. O'sha eshik derazasini shart o'rnatasan. O'sha
İçkisini koyarsan başka atapleynesini kılarsan de buldum ben tayyarman diyeceksin. Şimdiden bağırıp telefonlaşıp telefonuyla bağır. Yapılacaksa ben hep kalp buladı. Fakat baktığı yaşayışlık hareketini birgeleşip kılış geri. Birgeleşip. Baktısılarını kuluyla da. İkkele öyle de. Hop Cihan gel yine burada deken kapını kapırın. Tuyge pul yıkan mısınız? Yıkanman. Harp da yigit bar tuyge pul yıkadı. Halde de işleyip onu okulaman. Aylığım 2,5 milyon. Hoş. Lekin Xudoga shukr o'zimga to'plagan pulingiz bor demak. Yashang. Demak, sizga yordam beruvchi opalar bor. Opalar bor. Bor, bor. Opajonlar. Bo'ldi bitta to'y o'tadi. Bittagina o'g'li. Bu onangizdan, otangizdan yodgoringiz bu. Pochchalar, iltimos. Biz o'ylaymizki, mana shu Jahongirni va albatta Zulayho xonni hech qachon to'ylariga faqat qarab endi o'tirish yaxshi narsa emas, chunki azaldan bizning xalqimiz juda saxovatpesha, saxiy, xotamtoy xalq. Begonalarga yordam berishyapti-ku, jigaringiz-ku. Xudo xohlasa, bizga javobini aytasizlar-a? Azizlar, demak, bugun yor-yor dasturda o'sha madhiya yangraydi va biz joni dilimiz bilan o'sha she'rni aytamiz. Birgalikda aytamizmi, Jahongir? Xursand bo'lishni qarang. Qaysi kayfiyatda kirib kelganing Jahongirjon, o'zim o'rgilay ukaginam. Ko'rdingizmi bu yor-yor dasturda qanchalik baxtli joy bore? Qani? Bir temir boshingizni ko'taring, sizga ham topiladi. Qoldirmasdan ko'rib boramanda. Qoldirmasin. Qoldirmasdan bo'lsa, agar ko'rolmay qolsam, internet orqali o'sha sizning sonlarni ko'rib ano qilaman. Lekin sizlarga kattakon rahmat. Xo'p, rahmat. Dunyo turguncha turingizlar. Rahmat. Lekin biz o'sha madhiyamizni aytishdan oldin Mirtemirjonga chin ma'noda baxt tilaymiz ukajonim. Ilohim tez kunlar ichida sizning ham baxtingiz ochilsin, sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizga rahmat. Azizlar, demak, ekraningizda Mirtemir Ismoilovni ko'ryapsiz, 32 yoshdalar. Toshkent viloyatining Qibray tumanidan kelganlar, ajrashganlar, ishlab chiqarish sexida faoliyat yuritadilar. 6 yil yashab, so'ng esa ajrashadilar farzand yo'qligi tufayli. Deb biz savol javob qilganimizda yo'q, aynan xotinim menga xiyonat qilganligi tufayli men ajrashdim, bo'lmasa men kutib shu inson bilan baxtli bo'lardim degan bir javobni oldik. Sog' bo'ling Mirtemirjon, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Qani bu yerga o'tiring endi, To'xtamurod kamollarga, kiyojoran ollarga yaqinroq. Ana. Xo'sh, To'xtamurod aka, bitta yaxshi motivatsiya berib qo'ying endi. Xudo xolasa. Bu yor-yor ko'rsatuvdan kelib topishganlar hammasi haqiqiy baxtli bo'lib ketyapti. Inshaalloh. Mana 400 dan 450 ga yaqin odam bu hazil ekan gap emas. Baxtli bo'lib ketyapti. Hali uyalaman, televizorga chiqmayman deydiganlar yana bir 10 yil televizorga chiqmaydi. Chiqqanlar mana sizlarga o'xshab baxtli bo'lib ketyapti. Albatta to'yilar ham chiroyli o'tadi xudo xolasa. Lekin nima deydi? Tez kunlarda bola chaqalilar bo'lib inshaalloh. Bu chiroyli hayot kechirasiz. Biz kutyapmiz, yor-yor dasturining nevarachalarini kutyapmiz azizlar. 415-chi to'yimizning madhiyasi yangraydi. Maylida. Kimgadir yoqsa yoqmasa. Ularga qo'shildi. Yig'lashardik. Bular baxtli bo'ladi xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, bugun kelib yor-yorda uchrasharmidi? Va albatta, dasturimizdan bitta joyi hozir ochiq qoldi. Ismi Gulxon Xolmamatovani taqdiri nima bo'ldi deyotganlar uchun hozir qisqacha ma'lumot. Xudoga shukr, javob ham keldi. Mikrofonni bering to'xtam. Labbay Muhayyoxon. Yo'q, hali o'qimadim, ming bor uzr, dasturda edim. Aha, ana qizimizni surishtirdim. Xo'sh. Mahalla raisini o'rinbosari xotin-qizlar bilan ishlaydigan Dilfuza degan opani jiyani bo'ladi ekan. Aha. Ancha dammadam tez-tez mana 2-3 martalab ruhiy kasallar davolanadigan nimacha davolanishdi. Bu qiz kimdan kimga aldangani, kim tomonidan zo'rlangani ma'lum emas ekan.
Demek kızda özgüne ruhi kesellik var. Var. Şunaki kim? Hamasın uzaydı. Lekin gap sözleri hamas joyda da bu kızını. Hozir yaxshi dedi. O'sha paytda buni o'sha ko'cha qo'ylar Buxorodan topib kelishgan ekan, Toshkentdan topib kelishgan ekan. Uydan chiqib ketgan boshi og'ib. Keyin homiladorligini bilib qolishgandan keyin oldiramiz. Bu kimdan bo'lgan deb isnodga chidolmay akam deydi oldirmoqchi bo'lganlarida doktor qo'ymadi. Hozir mana o'zgarishlar bilan shuni ushlab turibdilar buni. Bu narsa yomon nimani olib keladi, oqibatlar innamaylar tuqsin deydi, deydi, to'dirildik deydi. Aqli joyida hozir deydi. Bolası var ekan. Demek bolası yan var mı? Bolası var, 6 ay yugulcası var ekan. Kuzları kattı kattı bize, yoksa neydi dedi. Şu Buxoro'dan alıp geliyorduk, işte mulcalımız Buxoro'nun yine doğru kilat dedi. Düşünerli. Rahmat. Rahmat sizga, Muhayyoxon. Aniqlik kiritganingiz uchun rahmat sizga. Ishlaringizga omad va eng asosiysi haqiqatan ham sizga o'xshagan hozir javob savol mahalla mana shunaqangi mutaxassislari bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisi bular hammasi nur ustiga alo nur. Sog' bo'ling. Rahmat sizga yana bir marotaba. Omon bo'ling. Xo'p. Xo'p. Azizlar, demak, biz ismi Gulxon Xolomatovani hayotlariga ham oydinlik kiritdik. Hozir guvohi bo'lganingizdek, biz Muhayyoxon bilan bog'landik va ular ta'kidlashlariga qaraganda, demak, bu qizda ozgina ruhiy kasallik bor ekan, hattoki Buxorodan boshqa joylardan olib kelingan ekan degan bir gapni aytishyapti. Lekin nima bo'lganda ham, hozir esa bu qiz aynan sog'lomlikka qarab yo'l olgan ekan. Ilohim baxtini bersin. İsmi Gül keling. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Demak, singlim, eng asosiysi hozir boshqa adashmang. Biz ma'lumotlarni oldik. Hammasidan xabardormiz. Endi to'g'risini tan olib aytadigan bo'lsak, o'sha paytda sal ruhiy kasalliklaringiz bor ekan-a? Hozir yaxshisiz. Shu gap to'g'rimi yoki noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri ma'lumotmi? Dilfuzaxon degan mahallada ishlaydigan? Ammam bilan. Ammangiz bilan o'shan jiyanlar ekansiz. Chunki ular endi noto'g'ri ma'lumot bermasalar kerak. Amma o'zining jiyani haqida noto'g'ri ma'lumot bermaydi. Doğru mu yok mu doğru mu? Doğru. Farzantiniz ham bor ekan ku. 6 oylik chaqaloqingiz ham bor ekan. Kimdan u bola? O'sha. O'sha kishidan. Xo'sh. Ismi Gulxon. Labbay. Endi Xudo xohlasa adashmaslikka, to'g'ri yo'lga tushishga biz sizga chin dildan Xudodan yaxshi kunlar so'raymiz, qizim. Boshqa adashmang, xo'pmi? Hayotni hamma narsasini ham ko'yningizga olavermang. Xo'p? Sog' bo'ling. Rahmat. Omon bo'ling. Xo'p. Ertangi didor qadar azizlar, omon bo'ling.